I men degani. I am a teacher. Men ustozman. Endi men emas. Meni yoki menga demoqchiman. Misol uchun, ruchkangni menga ber. Buni qanday aytaman? To'g'ri topdingiz. Give me your pen. Bugun biz sizlar bilan object pronouns haqida gaplashamiz. Let's go. Hi again. Object pronouns here. Let's get started from subject pronouns. Keling avvalambor subject pronounlarni esga olamiz. Subject pronounlar egalik olmoshlari va ular I, you, he, she, it, we, theylar. Biz egalik olmoshlarini we use subject pronouns before verbs fe'llardan oldin ishlatamiz. Misol uchun, he is a taxi driver. She lives in America. She lives. Live here verb. She here is a subject pronoun. Endi object pronouns are to'ldiruvchi olmoshlar. Ular me, meni, menga, you, seni, senga, him, uni, unga, o'g'il bola, her, uni, unga, qiz bola, it, buni, bunga, it o'zgarmadi, e'tibor bergan bo'lsanglar, va you ham o'zgarmadi. Us, bizni, bizga, them, ularni, ularga. We use object pronouns after verbs. To'ldiruvchi olmoshlarni esa fe'ldan keyin ishlatamiz. For example, I know him. Men uni bilaman. Children love her. Bolalar u qizni yaxshi ko'radi. Here we have got the table. Mana bu yerda bizda table bor. Buni eslab qolishni yakka va yagona yo'li yodlab olishlikda. I, me, you, he, him, she, her, it, we, us, they, them. Qilib. Xo'p. Endi inglizlarda bir gap bor. Use it or lose it. Bundan foydalaning yoki buni yo'qoting. Ya'ni bu yerda yoki foydalaning yoki esingizdan chiqarib oling degan ma'no bor. Keling bulardan foydalanamiz. Choose the correct object pronoun. To'g'risini belgilang. Pause the video and do the exercise. I hope you paused the video and did the exercise. Let's check it together. I like Anna. I talk to her every day. This is my dog. I love it very much. Tom and I are friends. They know us. She has a brother. Do you know him? I call my parents every day. I miss them. Very well done. Now, fill in the blanks with object pronouns. Bo'shliqlarni to'ldiruvchi olmoshlar bilan to'ldiring. Keling birinchisini birgalikda qilib ko'ramiz. I have a new teacher. I like. Hidiki nima bo'lardi? To'g'ri topdingiz. I like him a lot. Endi qolganlarini o'zingiz bajaring. Pause the video and do the exercise. Umid qilamanki, videoni pauza qildingiz va bajardingiz. Let's check it together. I have a new teacher. I like him a lot. We see Mary and John at school. We always say hi to them. My brother plays with a cat. He loves it. Sarah is my friend. I help her with her homework.
This book is great. I want to read it. If you did well, congratulations. If you couldn't, I recommend you watch the video again. Agar yaxshi bajargan bo'lsangiz, tabriklayman. Agarda bajara olmagan bo'lsangiz yoki sizda qiyinchiliklar tug'ilayotgan bo'lsa, videoni boshidan oxirigacha ko'rishlikni tavsiya qilaman. Agar sizda savollar bo'lsa, kommentariyada bemalol berishingiz mumkin. If you found this video useful, please like the video and subscribe. Bye bye.